Assalomu alaykum. Bu o'yin o'zim uchun ham birinchi karyeramda o'zim uchun ham yangilik bo'ldi. O'zim ham ishlashim aniq bilib oldim. O'sha ligada qanaqa birinchi ligada qanaqa o'ynashdi. Endi biz jamoamiz ko'rib turganingizdek yosh jamoa. Bizga shunaqa bu o'yin bizga kubokka chiqqanimiz shu bolalar uchun bu motivatsiya qanaqadir tajriba bo'ladi. Degan anaqada o'ynaymiz. Biz u shotga biz chiroyli o'zimiz o'ynaymiz. Shu biz ustanovka bo'lgan. Yomon emas, ozgina o'pit yetishmadi-yu, lekin jilaniyasi, xohishi bolalarda bor. Lekin ko'rganingizda o'zingizlar tushunarli. Rahmat. Marhamat, savollar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Marhamat, bemalol. Shunga keling, avvalambor shu birinchi o'yinni tabriklayman. Olimpiya jamoasi qaysi ma'noda desak, kelajak jamoasi desak to'g'ri bo'ladi. Aynan, bugungi o'yinda ikkinchi goldan so'ng birinchi gol bo'lgandan keyin futbolchilar ishtiyoq uyg'ondi, yanada oldinga o'tishdi. Mana shu pallada futbolchilar ishtiyoq haddan tashqari oshib ketgani hisobiga orqani esdan chiqarib qo'yishdimi? Ishtiyoq bor, yoshlik, bular hali yosh. Endi mana birinchi marta kecha bu komandaga muxlislik qilib yurgan o'sha protivoyna. Ishtiyoq bo'lgani uchun ham orqada kontratakada biz bar tajribali jamoalik uchun bizni kontratakada jazolab ketdi. Aytganingizdek, kontratakada biz bar o'zimiz uchun ham bilib oldik, qanaqa o'ynashdi shunaqa tajribali jamoalar bilan. Bu orqada ham ishlash, hali ko'p ishlash kerak. Bularda endi bu ikkinchi, uchinchi o'yini. Hali oldinda chempionat bor. Mana shu xatolarni ko'rib ishlab, xudolasa kelajakda xatolar to'g'riga aniqiz umiddamiz, to'g'riligimiz ularni. Rahmat. Assalomu alaykum. Navbahor ofsayddan bu uchinchi gol hisoblanmaganda nima deb o'ylaysiz? O'yin qanaqa boshqacha kechadi? Yo'q, men endi ofsayd bo'lgan bilmadim. Birinchidan menga ko'ringani ham yo'q, u ofsayddami, u liniyada sudya aniqasi. Uchinchi golni urmaganda bolalarimiz bar qanaqadir o'sha goldan keyin sezgan bo'lsanglar, qanaqadir ichidan boshqa yana kuch keldi, yugurishni boshladi. 2-0 dan keyin ular ozgina qanaqadir ishonch yo'qotdi, goldan keyin yana ishonch, ichkali zapas kuchlari chiqqandek bo'ldi-da, davay deb podishka qiluvdi, momentlar bo'lishni boshladi. Uchinchi goldan keyin yana ozgina sinib qoldi i kuchi ham yetmadi o'sha buni komandaga 90 minut press ko'rgan bo'lsanglar bizda taktika qo'ygan pressing shuni evaziga biz harakat qildik. U 90 minut qiyin ekan pressingda bunaqa jamoalar shuning uchun ham oxirida ozgina kuchimiz ham yetmay qoldi bo'lgan. Kubok uchrashuvlari doirasida mana sekin-asta endi professional faoliyatini yo'lga qo'yayotgan professional ilk qadamlarini tashlayotgan Olimpiyaga o'xshagan va boshqa klublar kuchli tajribali jamoalarga qarshi o'ynab, bu faqat o'yinchilar uchun plus bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta, bu o'yinchilar uchun faqat plus. Bu rezultat, bular uchun faqat hozir tajriba 16, 15, 17 yosh bolalarga faqat tajriba kerak hozir. Shunaqa hozir jamoalar bilan hozir bular o'ylaymanki, yana ikkita oldingi o'yinlarda o'ynagandan keyin yana ham o'sadi bular, boshqacha bo'ladi u bu o'yinlardan keyin. Qanaqadir o'ziga yana anaqasi o'yinni olib, yana ham boshqacha bo'lib chiqadi deb umid qilaman. Biz uchun yaxshi bu o'yin tajribalari bor. Marhamat, savol bormi? Shunga xudoim chiqsin, lekin chiqolmay qolsa deylikda endi. Olimpik jamoasi, Olimpik Farm va Olimpiya klub uchrasi Olimpiya keyingi o'yinlarga chiqish uchun tayyorlanayotgan jamoalarda avvalambor chiqsin-ku. Deylik, ikkita missiya o'xshamasa, sizning missiyangiz uchinchi missiya bo'ladi-da. Bu ta'sir qilmaydimi? Ya'ni deylik, keyingi Olimpiya jamoasining keyingi kelajagiga. Unga hali nechta yillar bor hali? Hozirgi savolingiz anaqa o'yin anaqasidami yo olimpiada reja bizni kelajagimiz hozir faqat yoshlarni tarbiyalab hozir bizda 2006-2007 ya'ni orqadan chiqib keladigan bizda bularni hozir mana bir kurg o'ynasagan bularga katta komandalardan taklif bo'lsa biz beraveramiz. Bizda hozir Odil
Ahmedov akademiyasini kam jamoasi bo'lgandan keyin bizda yana orqada ko'p bolalar kim yaxshi o'zini ko'rsatib turib o'zini bosib ketdi. Bizda shu sistemani yo'lga qo'ymoqchimiz biz. Hozir mana hozir mana bir kurdan keyin mana ko'pchilik ko'rdi o'yinlarini kimdir kimidir yaxshi komandaga so'rasa biz olib qolish anaqamiz yo'q. Kuchli komanda olib ketsin. Yana orqadan yana boshqa izlanish, yana boshqa yoshlar chiqarish. Shu biz hozir zadachamiz. Rahmat Shavkat aka fikrlaringiz uchun keyingi o'yinlarda jamoangizga omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar.